Iye, bu kim bo'ldi ekan? Messimi? Yo, rostdan ham Messi. Bizning qishlog'imizga Messi keldi. Yo, assalomu alaykum biradan. Va alaykum assalom. Qalaysan yigitcha? Ishlar yaxshimi? Tinchmisan? Ha, rahmat. O'zim yaxshimisiz? Siz Messimisiz? Ha, shunaqa. Qishloqning janob meri qayerda yashaydi bilmaysanmi? Bilaman, mana shu tomonda. Mana shu tomoning qayerda? Yaxshisi yur, meni boshlab bora qol o'sha yoqqa. Mayli, yuring. Sen bu qishloqda nima bo'lib ishlaysan? Men любой narsani, любой ishni qilaman. Xizmatkormisan? Yo'q, jahonaqangi xizmatkor emasman. Faqat janob merda hamma buyurgan ishni qilaman-da. Mana bu janob merda uyi. Yurchi. Oho, mana uy kimni uyi? Dahshat ekan u. Bu Zayniddin uyi. Zaynabni? Zaynab desak ham bo'ladi, lekin ismi Zayniddin. Yaxshi. Kiraylik shumi? Shu, keling biratan. Assalomu alaykum janob mer. Va alaykum. Messi senmisan? Janob mer, men Messiman. Menga qishlog'ingizdan uy kerak agar iloji bo'lsa. Uy bor. Zayniddinni ko'chasida to'g'ri yursang, bitta eskiroq uy bor. Faqat qurilishini Jo'xa bilan kelishasan. Lekin men yigitcha, menga qurib berasanmi? Mayli, yo'q demayman siz uchun. Yaxshi. Yurchi qani? Futbol o'ynashni bilasanmi o'zi? Bilaman, keling, mana bu tomonda edi uni uyi. Qaysi? Mana to'g'ridagi. Oho, rasvo ahvolda ekan bu. Shunaqa, lekin ta'mirlasak bo'ladi. Unda menga ta'mirlab bera qol. Mayli, ta'mirlab beraman, lekin biroz ko'proq vaqtimni oladi-da. Qancha vaqtingni olsa ham mayli, endi nima ham derdim, ta'mirlab bersang bo'lgani yigitcha. Xohlasang soqqasini beraman. Yo'q, bratan, shart emas. Mayli, undan men uyimga borib turing, chunki bu yerlarda boshqa dam oladigan joyingiz yo'q. Bo'pti. Yaxshi bo'ldi. Tak, hozir bu uyni remont qilishni boshlayman. Telefon kelyapti. Alo, eshitaman. Bu men Messiman. Nomerimni qayerda oldingiz, brat? Ko'chadagi Jiteldan oldim. Nimaga, bratan? Ana yoqda mashinam bor edi, ko'rgan bo'lsang. O'shani ham o'sha uyni oldiga olib kelib qo'y, remont qilib bo'lganingdan so'ng. Bo'pti, bratan, olib kelib qo'yaman. Mayli unda. Xo'p. Tak, bu yerda remont ishlarini qiladigan bo'lsam, qanday bo'lar ekan? Bu yerda shkaf nima qilyapti, tushunmadim. Rasvo ahvoldagi uyda ichida shkaf, yangi kiyimlar. Tushunmadim, qanaqasi yangi kiyim, buni egasi nahotki shu yerda qoldirib ketganmiz. Mayli, hozir shu yerda tura tursin. Men borib to'xtaylar, o'rgimchak to'rlari yo'qmi ish qilib bu yerda? Yo'q ekan, unda qilichimni olib kelib o'tirishimiz hojat yo'q. Qilich olib kelmoqchi edim, chunki agar qilich bilan o'rgimchak to'rlarini olmasam, boshqa usulda olishning ilojisi yo'q. Xo'p, mayli, hozir mana shu o't o'lanlar birinchi o'rinda yig'ishtirib chiqsam, keyin esa ortiqcha mana bunaqangi mog'or bosgan bloklarni va mana bunaqangi qizg'ich taxtalarni olib tashlayman. Chunki bular uyning ko'rkiga battar ko'rkini ko'rklamastirib turibdi. Qarochi nima deyotganimni o'zim ham tushunmayapman. Xolos, ko'rkini yo'qotib turibdi. O'shaning uchun hozir olib tashlayman. Yaxshisi birinchi o't o'lanlarni yo'qotib chiqish kerak. Chunki o't o'lanlar o'sib ketgan hamma yoqda. Bu yerda bitta zinacha yo'qolgan. O'tgan galgi videoda Zayniddinni uyi uchun olib qo'ygan zinalarim bor edi. O'shalardan foydalanib yuboraman shu yerdan. Xo'p, nahotki qo'limga nima bo'lgan? Qo'limga har qo'nsin. To'xtaylar, hozir. Birdan rasvoq tashadi mana bu yoqda. Endi obam bo'lmay qoldi. To'xtaylar, tepaga chiqar ekanman, 1-2 blok qo'yib, 2, tak 3, 4, 5 bo'ldi. Всё. Hozir bunaqaroq bo'lib turib. Nahotki qo'yib bo'lmasa. Nahotki bo'ldi, qo'ydim. Nihoyat. Bo'yim yetar ekan o'zi shundoq ham. Tepaga sakrab chiqmasam yoki shunchaki otilib olmasam ham shunchaki qo'limni uzatsam yetar ekan o'zi qo'lim. Menda bloklar yo'q ekan, bor daraxt chopib kelishim kerak va shu o'rinda tosh ham. Birinchi o'rinda ortiqcha bloklarni olib olsam, keyin shularni soniga qarab daraxt olib kelsam bo'ladi. Bularni sonig'i bilan aniqlashning ilojisi yo'q. Bu shkafni ortida adashmasam bunaqangi qizil bloklar yo'q. Lekin bu shkafni ham olib tashlash kerak, chunki Messining uyida nima qiladi birovning shkafi. Mayli, hozir birinchi o'rinda taxtalarni olib kelay, keyin uni joylarini o'zgartirib chiqsam ham bo'laveradi. Mog'or bosgan joylar uchun esa keyin ishlashni boshlayman. Hozir esa daraxtlar kerak. Tak, 5 ga 3 nuqta 8 tagina daraxt olib kelsam, ya'ni 8 ta taxt olib kelsam yetar ekan, lekin ko'proq olib kelsam undan ham yaxshi, chunki ayrim joylarni o'ynab borayotgancha qo'limda o'ynab borligi esidan chiqib ketibdi. Juda ham yaxshi. Keyin uyning ichida joylashtirish uchun narsalar yo'q. Janob Messiga telefon qilib aytaman, ya'ni nimadir buyumlar bo'lsa, uy jihozlari, o'shalarni ham o'rnatib beraman. O'zi qishlog'imizga kelayotgan deyarli ko'p mehmonlar mana shu narsaga juda katta e'tibor qaratadi, ya'ni uyini qanaqangi holatda ekanligiga juda ko'p e'tibor berishadi. Lekin bu qishloqga nisbatan 98-qishlog'da Neymar bilan Yamal yashaydi. Adashmasam,
Neymar bilan Yamalni ham bu yerga ko'chirib keladigan bo'lsak juda ham yaxshi bo'lardi. Sizlar xohlaysizlarmi Neymar bilan Yamalni ham shu qishloqqa ko'chirib kelishimni? Bu qishloqda yangi o'zgarishlar kiritmoqchiman. Qishloqni iloji boricha shu yerda qanaqadir JTLni ko'rgandek bo'lgandim. Yo'q, JTL ko'rmagan ekanman. Xo'p, mayli. Hozir mana bu yerni bunaqa holatga olib kelsam, keyin mog'or bosgan bloklarni olib tashlasam bo'ladi. Birinchi bir bloklarni olib tashlayman. Tepada necha blok bor ekan? Tepada ikkitadan ikkita ekan. Bu yoqda yo'q ekan. Bu yoqda bitta ekan. Mavtonda ham ikkita ekan. Mana bu yerda qolgani esa bittadan ekan. Qolganini shunchaki bu yerda qanaqadir teshik bor ekan, bilmadim. Lekin g'alatiroq ekan sargina. Xo'p, hozir to'xtayman. Birinchi bor tosh bloklar olib kelay, keyin bu yog'ini qilayaraman. Ana shu shkafni ham boshqa joyga olib qo'yish kerak. Lekin shkaf g'alati turibdi, chunki bu yerda yangi eski uyning ichida yangi shkaf. Tushunmadim, g'alati, rostdan ham juda g'alati. Balki kimdir esdan chiqarib qoldirib ketgandir, ya'ni egasi. O'shandan beri chang bosmay turganiga, lekin men juda ham voy, nimagadir tushib ketdim, hayronman. Bu yerda bu tushunmadim, kimdir daraxt qo'yib ketgan bu yerga, hayronman. Balki daraxt shu yerdan o'sib chiqqandir yoki nimadir voqea bo'lgan, xullas nimadir bo'lgani aniq bilaman. Xo'p, hozir bu yerdan tez hamma narsani yig'ishtirib olsam, okey, chotka. Mana bu yerdan ham bir ikkita tosh olib olayin. Hozir 14 ta chiqamiz. U yoqda ham konkretni 10 taga yaqin bor. 17 ta shunda yana olar ekanman bir ikkita va juda ham ajoyib bo'lardi. Menda video kamera bor. Janob Messi bilan bir nechta videolar ishlashim mumkin YouTube kanalim uchun yoki Instagram profilim uchun. Instagram profilimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Aytgancha Telegram kanalim manzili video opsiyasida turibdi. Telegram kanalimga ham obuna bo'lib qo'ysanglar, qanaqa video chiqadi, qachon chiqadi, barcha yangiliklar Telegram kanalimda chiqib boradi. Bu esa sizlarga adashmasam qulaylik bu nima deyapman beradi. Xo'p, mayli. Hozir bu yerdagi bloklarni olishni boshlayman, lekin to'xtanglar, avval shu shkafni shu yerdan olib tashlayin, chunki biroz Stop. Bu yerda eshikmi? Yo, rostdan ham bu yerda qanaqadir eshik bor ekan, tushunmadim. Balki podval bo'lgandir bu yerda avval qanaqadir. Rostdan ham podval bo'lgan bo'lishi mumkin. Mayli, hozir to'xtaylik. Birinchi o'rinda mana bu atrofini blokini to'g'rilab qo'yib chiqayin, keyin u yer bilan qiziqib ko'rsam bo'ladi, lekin rostdan ham g'alati. Bu yerda bunaqa joy borligi ochig'ini aytsam juda ham tushunarsiz bo'lib turibdi. Mayli, hozir nimadir qilaman shekilli. Xo'p, bu yerdagi tosh bloklarning o'rniga hammasini qo'yib chiqsam tezroq. Okey, lekin to'g'risini aytaymi sizlarga bitta narsani. O'zi mana shu mehmon kelganda qishloqda uy qurish, uylarni ta'mirlash juda ham jonimga tegib ketgan. Bular uchun har doim uy ta'mirlash esa juda ham qiyin narsa. Tak bizda oynalar bor, oynalarni qo'yib chiqishim kerak tezroq. Bu yerda bitta hozir pastga tushib ko'raman. Nima bo'ligi menga juda ham qiziq podvalda, lekin birovni podvali ekanligi uchun unchalik ham qiziqayotganim yo'q. Xo'p, bu tomondan ham ikkita blokni sindiramiz va o'rniga nechta nima edi oyna qo'yilsa bo'ladi. Bu tomonda bitta, bu tomonda ham bitta. Menimcha juda ham chiroyli holatga keldi. Lekin men bu yerni yopish kerak. Hozir ichkarida nima borligini ko'rib chiqayin, keyin yopib qo'ysam ham bo'ladi. Tak. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Nima qilyapsan? Yana mas yetil bu yerda ko'rpa. Bu yerda esa palatka, nahotki palatkani yerda ostida tutgan bo'lsang. Lekin men bunaqa nima qilmoqchi emasdim. Nima qilmoqchi eding? Nimaga bunaqa qilding? Men tushunmayapman sen qilgan ishingga. Короче, meni qishloqdan haydashdi. Keyin boshqa yashashga joy topa olmadim. Keyin qo'shnimning shkafini o'g'irladim. O'g'irlading? Ha, o'g'irladim. Keyin esa uni shu yerga qo'yib, pastga tushib o'zimga hujra qilib oldim. O tentak bu yer o'zi pana joy bo'lsa, mana u palatkani nima keragi bor bu yerga? Bu o'zi bitta palatka bor edi. Qishloqda ham palatkani ichida yashardim. O'shaning uchun buni ham shu yerga ko'chirib qo'ygandim-da. Tushunarli. Demak, bu yerda ko'rpachada yotasan. Ha, shunaqa. Bu yerda qanaqadir joy bor o'xshayapti. Yo'q, joy yo'q. Lekin joy borga o'xshayapti. Yo'q, joy yo'q. Orqada nimadir bor, sariq, nima narsa bor? Yo'q, shunchaki sariq tosh bor. Sariq tosh bo'lmaydi, to'xtachi. Yo'q, bormang. Oltinlar? Oltin. Sen nima harflarni sanayapsanmi? Tushunmadim. Nimaga bu yerga oltinlarni yashirib qo'yding, ahmoq jitel? Men o'zi yashirib qo'ymoqchi emasdim, shunchaki meni majburlashdi. Kim majburladi? Janob mer qishloqda haydab bordi-yu, o'shaga majbur bo'ldim-da. O tentak, janob mer seni majburlamagan axir. To'g'ri. Hozir meni nima qilmoqchisiz?
Seni janob merga aytaman albatta. Qishloqdan o'zi haydalgansan u, lekin yer ostidagida qishloqning yer ostidan ham haydab yuboramiz seni. Men keyin nima qilaman? Nima qilsang qil. Unda osmonda uy qurib olaman, ya'ni daraxt ustida yoki kimdir uyini ustidami? Yo'q. Yaxshi, seni qishloqdan haydaymiz. Bu oltinlarni esa men olib ketaman. Men janob merga olib borib topshiraman. Bu qishloq mulki, ya'ni qaysi jetelni uydan o'g'irlaganingni aytganingda, o'sha jetelga olib borib berardim. Afsuski, men uni janob merning hujrasidan o'g'irladim. Janob merning hujrasi yo'q, jinni bo'lmas. Sen odamni aldayapsanmi? Hujrasi yo'q aytgancha. To'g'ri. Uyidan o'g'irladim unda. Bunaqa desang ishonish mumkin, lekin nimaga sen ikki xil gapiryapsan, tushunmadim. Chunki Короче, shunchaki uyidan o'g'irladim deyapman-ku. Mayli, lekin qarada, men senga ishonmayapman. Mayli, bo'pti, короче. Seni qishloqdan haydaymiz, tushundingmi? Haydaymiz seni. Tushundingmi? Menga urmoqchi, u yugurib keldi, lekin ura olmaydi meni. Chunki kuchi yetmaydi menga. Chunki men qochaman-da, bo'ldi, tamom. Hozir borib janob merga aytib keling, Messi janoblarning uyi tayyor bo'ldi. Mana shu jetelni u yoqdan quvmasak agar janob Messi bu yerda tinchgina yashay olmaydi. Shunaqami? To'g'ri aytyapmanmi? To'g'ri tushuninglar axir. Janob Messi aytgancha meni uyim dedi. Xullas, Messi uchun qilayotgan uyim bor edi-yu, o'sha Zayniddin ko'chasidagi uy. O'shanda podvalda bitta yaramas jetel oltinlaringizni o'g'irlab ketgan ekan. O'sha yoqda yashirib qo'yib, o'sha yoqda yashayotgan ekan mana. Yo'q, rostami, qanaqasiga o'g'irlagan? Bu meni uyimda turgan oltinlar bo'lsa. Buni bilmadim endi. Siz bilasizlar qanday o'g'irlagan. Uyingizda turgan narsani o'g'irlatgansiz. Yo'q, bu uyimda turmagandi bu oltinlar. Men bu oltinlarni uyimda tagiga ko'mib qo'ygandim. Unda qanday o'g'irlagan? Bilmadim, xullas uni qishloqdan batarga qilish kerak. U o'z qishloqdan haydalgan ekan. Aytgancha haydagandim-a uni. Haydagansiz. Endi nima qilamiz? Endi battarroq haydaymiz. Chiqarib ko'tiga tepib haydab yubor. Unaqa bo'pti, mayli, hozir haydab yuboraman. Bo'pti, ketdim. Lekin unaqa короче, obunachilar kechirasizlar, uni janob mer so'kib yubordi. Men so'kinmayman, o'z bilasizlar. Endi janob mer so'kinib yubordi. Mayli, hozir haydab yuboraman. Keyin esa janob merni, yo'q, qanaqa janob mer? Janob Messining o'yinini davom ettiraman.